الحمد لله رب العالمين، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. صلوات الله البر الرحيم والملائكة المقربين على سيدنا محمد، على سيدنا محمد أشرف المرسلين وحبيب رب العالمين، وعلى جميع إخوانه من النبيين والمرسلين وآل كل والصالحين، سلام الله عليهم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيز ومحترم استاذلا، hurmatli mehmonlar, xush kelibsizlar. Rabiul Avval Mavlid oyi munosabati bilan nashriyotimizda tashkil etilayotgan navbatdagi marosimni ochiq deb e'lon qilamiz va odatimizga ko'ra marosimimizni Qur'on tilovati bilan boshlaymiz. Salavatını qilib berishni Nurulloh qarakadan iltimos qilamiz. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. وَمَنْ جَاهَدَ فَإِنَّمَا يُجَاهِدُ لِنَفْسِهِ إِنَّ اللَّهَ لَغَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ. وَالَّذِينَ الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. تشكر. İlk söz navbatını ustozimiz Şeyh Muhammed Sadık Muhammed Yusuf Hazretlerinin farzandları cümentleri nashriyotimiz rahbari Ismoil domlaga beramiz, marhamat. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillahi robbil alamin va salatu vassalamu ala khayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz mehmonlar, aziz ustozlar, bugungi anjumanimizga xush kelibsiz. Hilol nashr matba nashriyoti Islom uz portali nomidan hammangizlarga xush kelibsiz deymiz. Marhabo. Ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari Alloh rahmat qilsin. Rabiul Avval oylarini mana shunaqa ilmiy anjumanlar bilan o'tkazishlikni sunnat qilib ketgan edilar. Alloh taolo buni bardavom aylasin. Mana bugungi kunda yana Rabiul Avval munosabati bilan bunday ilmiy majlisda jamlanib turibmiz. Hazrat, shu bilan birga ulug'larimiz, ustozlarimiz, O'zbekiston diyorini, ulamolarini xalqimizga tanitish bo'yicha ham bir rejalarni qilib, uni bir bo'lagini amalga oshirib, o'zlari rahbar bo'lib yo'lga qo'yib ketgan edilar. Bugungi yig'ilishimiz shu rejani davomi, shu ishni davomi desak ham bo'ladi. Mana bugun
ulug'larimizdan, ustozlarimizdan, ahli Qur'on, Qur'onning xizmatida bo'lgan qiyin yillarda Qur'onning xizmatini qilib, musulmonlarga bu Qur'onni yetib kelishligida jonbozlik ko'rsatib ketgan ulug' ustozlarimizdan ikkilarini, Shahobiddin Qori dadamiz, Abdumalik Qori dadamizni tilovatlaridan o'qigan kalomullarni o'qigan tasmalarini bugungi kunda taqdimotini qilib turibmiz. Alloh taolo bu taqdimotni ham muborak aylasin. Hazratimizni joriy qilgan ishlarini davom ettirishda o'zi madadkor bo'lsin. Bu qilinayotgan ishlardan hosil bo'ladigan savoblardan u kishini ham bahramand aylasin. Bu tasmani tayyorlash jarayonida bo'lgan ishlar, bu haqidagi ma'lumotlarni batafsil shu ish bilan shug'ullangan qori domlamiz Hasanxon kishini inilari Husaynxon shuni ustida turib oxirga yetkazishdi. Allohga shukur, o'zlari yana batafsil gapirib so'zlab berishadi. Yana bir bor bugungi majlisimizga xush kelibsizlar. Alloh taolo qadamlaringizga hasanotlar yozsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Nabiy sallallohu alayhi va sallamni Qur'onga oid sunnatlari, hadiylari shundan iborat etdiki, u kishi Qur'onga doim amal qilar, undagi axloq odoblarni o'zlariga doim mujassam qilishga intilardilar. Shuning uchun ham Oysha onamiz roziyallohu anha u kishini xuluqlarini vasflaganlarida kana xuluqahu al-Qur'an deb vasflaganlar, ya'ni u kishining xuluqlari Qur'on edi deb vasflaganlar. Demak, biz ham albatta Qur'onga ergashishimiz, uni hidoyatiga ergashishimiz, undagi bor ko'rsatmalarga amal qilishimiz lozim. Lekin undan avval qiroat bosqichi bor. Albatta Qur'onni qiroat qilishimiz, o'qishimiz lozim. Endi bu qiroat qanday bo'ladi? Nabiy sallallohu alayhi va sallamni Qur'onga oid qiroatlari, to'g'rirog'i qanday o'qiganlar yoki qanday o'qitganlar? Mana bunga oid ma'lumotlarni bizga taqdim etish uchun endigi so'z navbatini Abdulbosqor akaga beramiz. Marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin val aqibatu lil muttaqin. Vassalatu vassalamu ala sayyidina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Alloh taolo yig'ilishimiz boisi bo'lgan bu muborak mavlud oyini barchamizga o'zi xayrli, manfaatli, qutlug' aylasin. Ma'lumki, bu oyda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning siyratlari haqida ko'p so'z yuritiladi. Bu oyda bo'ladigan suhbatlar asosan u zotning xulqlari, xilqatlari, ibodatlari, go'zal sunnatlari, ahli ayollari bilan bo'lgan va sahobalar bilan bo'lgan muomalalar va ijtimoiy holatlari haqida bo'ladi. Shu bois biz ham bu berilgan fursatdan foydalanib, u zotning Qur'oni Karimni qanday tilovat qilganliklari va qanday bu borada ta'lim berganliklari haqida ijozatingiz bilan bir oz so'z yuritmoqchimiz. Shoyat bu aytmoqchi bo'lganimiz, mu'min mu'minalar xosatan Qur'onga qalbi oshno bo'lganlarga manfaatli bo'lsa. U zot sallallohu alayhi va sallam Qur'on o'qishdagi sunnatlari avvalo unga amal qilish. Shu bilan birga Qur'on xulqi bilan xulqlanish, uning odobi bilan odoblanish, bashariyatni undagi narsalarga da'vat etish va mana shunga o'xshash narsalardan iborat bo'lgan. Jumladan Oysha radhiyallohu anha ham u zotni xulqlari haqida so'ralganda marhamat qilib aytdilarki, albatta Nabiy sallallohu alayhi va sallamning xulqlari Qur'on edi dedilar. Shuning uchun mu'minning hidoyati Qur'on bo'lish kerak. Undagi buyruqlarga itoat etishda sa'y harakat qilmoqligi.
Qur'on Allohning nuri ekanligi, uni mahkam tutgan inson najot topishi ekanligini doimo yodda tutishligi kerak bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning tilovat qilishlari sahih hadislar asosida biz o'rganadigan bo'lsak, unda quyidagi manhajlarga guvoh bo'lamiz. U zot sallallohu alayhi vasallam Qur'oni Karimni tilovat qilganlarida oyatlarni ajratib tilovat qilar edilar. Bu haqda onalarimizdan Ummu Salama onamiz İmam Termiziy va Hokim qilgan rivoyatda shunday dedilar. Nabiy sallallohu alayhi va sallam qiroatlarini oyat-oyat qilib ajratardilar. Ya'ni alhamdulillahi robbil alamin deb vaqf qilib Ar-Rahmanir Rahim deb vaqf qilib o'qir edilar. U zotni tilovatlari tafsir edi. İmam Abu Davud, Termiziy va Ahmad ibn Hanbal qilgan rivoyatda Ya'lo ibn Mamlak Ummu Salama radhiyallohu anhodan Nabiy sallallohu alayhi va sallamning namozlari haqida so'radi. Shunda u onamizga aytdilarki, sizlar qayoqdayu, u zot qayoqda. U zot namoz o'qir. So'ng namoz o'qigunchalik uxlar. So'ng uxlagunchalik namoz o'qir. So'ng namoz o'qigunchalik uxlar edilar. To bu shu tong otguncha davom etar edi dedilar. Va u zotni qiroatlarini maqtadilar. Maqtab turib aytdilarki, u zot qiroat, u zotning qiroatlari harfma harf aniq-aniq o'qir edilar dedilar. Nabiy sallallohu alayhi vasallamning tilovat qilishdagi tafsirlari yuqorida qiroatlari, tilovatlari tafsir dedik. Tafsir qilishlari bu faqat Qur'on kalimalarini ma'nolarini tafsir etish emas, balki ana shu o'qilayotgan har bir harf, Qur'ondagi har bir harfni chiqadigan joylarini aniq va ravshan qilib berish, har bir harfni haqqini to'la ado qilishdan iborat bo'lgan. Qur'onni jamlanib mushaf shakliga kelishiga nazar tashlab e'tibor beradigan bo'lsak, Qur'onda 114 ta sura bor. Ana shu 114 ta sura oyatlardan iborat bo'lganligiga guvoh bo'lamiz. Ana shu oyatlar kalimalardan, kalimalar esa harflardan tarkib topgan. Buni hammamiz yaxshi bilamiz. Demak, bizga yuqorida o'tgan Ummu Salama onamizning hadislaridan hosil bo'ladigan ilm shuki, har bir harfning mahrajini puxta bilgan kishi kalimani to'g'ri talaffuz etadi. Kalimani to'g'ri talaffuz qilgan kishi esa oyatni to'g'ri o'qiydi. Oyatni to'g'ri o'qiydigan kishi ana Qur'onni xohlagan joyidan bemalol tilovat qilishlik imkoniyatiga ega bo'ladi. Shuning uchun bizni mo'tabar tajvid olimlari o'zlari yozgan, ta'lif etgan tajvidga doir kitoblarini boshida mana shu harflarning mahrajlari va uning sifatlari degan bobga alohida e'tibor berishgan. U zotning tilovatlari cho'ziq edi. Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadisda Qatoda bunday dedilar. Anasdan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qiroatlari qanday edi deb so'raldi. Shunda u zotning qiroatlari cho'ziq edi. Dedida keyin Bismillahir Rohmanir Rohimni bismillahni cho'zib, Ar-Rohimni cho'zib, so'ng Ar-Rohimni cho'zib o'qib berdi. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mad cho'ziq unli bor o'rinlarda madni aniq cho'zib o'qir edilar. U zot gohida maxfi, gohida esa jahri tilovat qilar edilar. Abdullah ibn Abu Qaysdan rivoyat qilinadi. Men Oyisha radhiyallohu anhodan Nabiy sallallohu alayhi va sallamning qiroatlari haqida u zot qiroatni ichlarida qilarmidilar yoki jahri qilarmidilar deb so'radim. Onamiz aytdilarki, har qaysisini ham qilardilar. U zot qiroatni gohida ichlarida,
gohida oshkora qilar edilar dedilar. Muttafaqun alayh hadis. U zotning tilovatlari mayin va ohangli edi. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning tuyalarida Qur'on o'qib ketayotganlarini Abdulloh ibn Mug'affal ko'rdi. Va aytadilarki, u zot Fath surasini mayin qilib o'qib ketayotgan ekanlar. Hamda ohang qilib o'qib ketayotgandilar deb rivoyat qiladilar. Bu hadisni Imom Buxoriy rivoyat qilganlar. Bu borada yana Jubayr ibn Mut'im radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam shom namozida Tur surasini o'qiyotganlarini eshitdim. Yoki ular hech narsadan hech narsa yo'q, o'zlari yaralganlarmi? Yoki ular yaratuvchilarmi? Oyatiga kelganda qalbim uchib ketay dedi dedilar. Bu hadisni ham yuqoridagi hadis kabi Imom Buxoriy rivoyat qilganlar. Baro ibn Ozib radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning xuftonda vattini va zaytuni va zaytunni o'qiyotganlarini eshitdim. Biror kishidan u zotning ovozlaridan ko'ra chiroyli ovozni eshitmaganman dedilar. Muttafaqun alayhi hadis. Abu Dovud va Buxoriyning rivoyatida esa Qur'onni ovozlaringiz ila ziynatlanglar. Kim Qur'onni ohang bilan o'qimasa, u bizdan emas deyilgan. Bu degani ovozni chiroyli qilib qiroat qilish Qur'onni ovozi ila ziynatlash bo'ladi. Mu'min musulmon odam Qur'oni Karimni qoidaga muvofiq shart shuki, ohang qilganda, demak, tajvid qoidalari va mahrajlariga rioya etgan holatda bo'lishligi kerak. Mu'min musulmon odam Qur'oni Karimni qoidaga muvofiq qilib ohang bilan o'qimoqligi darkor. Qur'oni Karimni qoidaga rioya qilmay o'qiyotganlarni ko'rgan kishilar ularga bu ish noto'g'ri ekanligini yaxshilab tushuntirmoqliklari lozim bo'ladi. U zot sallallohu alayhi va sallam oyatlarni tadabbur bilan o'qir edilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning Qur'onni tadabbur bilan o'qishlaridan tushuniladigan ma'no shuki, u zot ba'zi oyatlarga to'xtab, uni qaytarib o'qishlari, Allohning azobi, jahannam sifatlari kelganda oyatlarda to'xtab Allohdan panoh so'rashlari, jannat va undagi ne'matlar haqidagi oyatlar va mu'minlarga qilingan bashoratlar kelganda u zotga tasbih aytishlari ma'nolari tushuniladi. Va yana bu o'rinda Imom Ahmad ibn Hanbalni qilgan rivoyatlari, Abu Zardan qilgan rivoyatlarida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam tonggacha ruku qilib, sajda qilgan holatda Alloh taoloning in tu'azzibhum fa innahum ibaduk va in taghfir lahum fa innaka antal azizul karim oyatini o'qiganliklari rivoyat qilinadi. Shunda Abu Zar radhiyallohu anhu aytadilarki, tong bo'lganda aytadilarki, yo Rasululloh, mana bu oyatni ruku sajda qilgan holatda tonggacha o'qidingiz deb so'raganlarida u zot sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, men Robbimdan ummatimni shafoatini so'radim. Va albatta bu Allohga shirk keltirmaganlarga inshaalloh noil bo'ladi dedilar. Yana ba'zi bir rivoyatlarda A'lo surasini o'qiganlarida Subbihisma robbikal a'la deyilganda Subhana robbiyal a'la deganliklari rivoyat qilinadi. O'zlariga xos hizblari bo'lgan. Aws ibn Huzayfa radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Bir kecha Rasululloh sallallohu alayhi va sallam oldimizga kech qolib chiqdilar. Biz ey Allohning rasuli, kech qolib ketdingizmi dedik. Shunda u zot Qur'ondan hizbim qolib ketgan edi. O'shani tugatmasdan chiqishni istamadim dedilar. Keyin biz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ashoblaridan u zotni Qur'onni qanday hizbga ajratar edilar deb so'radik. Ular 3ta, 5ta, 7ta, 9ta, 11ta, 13ta sura va mufassal hizbi deyishdi. Tabaroniy va Tahoviy rivoyatlari.
Hizb deganda biz bo'lak hizbni degan tushuncha ma'nosi demak bo'lak degani bo'lib Qur'ondan har kun uchun vazifa sifatida ajratib olingan bo'lakka nisbatan ishlatilgan. Mufassal degani esa Qur'onni Hujurat surasidan boshlab oxirigacha bo'lgan qismini aytiladi. Yana u zotni tilovatlaridan u zotni demak tilovat qilishliklari va mana tilovat ta'lim berishliklariga doir bo'lgan masalalardan biri u zot Qur'onni boshqadan eshitishni yaxshi ko'rardilar. Bu haqda Buxoriy va Muslim rivoyat qilishgan muttafaqun alayh hadisda Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu bunday deydilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam menga qiroat qilib ber dedilar. Ya Rasululloh, sizga nozil bo'lgan narsani sizga qiroat qilib beramanmi dedim. Men uni o'zimdan boshqadan eshitishni xohlayman dedilar. Bas men nisoni qiroat qildim. Qachonki har bir ummatdan bir guvoh keltirib, seni ularning hammasiga guvoh etib keltirgan chog'imizda hol qandoq bo'lur degan oyatga yetganimda to'xta dedilar. Qarasam, u zotning ikki ko'zlari yosh to'kayotgan ekan deb rivoyat qildilar. Biz mana bu yuqorida o'tgan hadislardan shu narsalarga amin bo'lamizki, u zot mukammal holatda Qur'onni ado etishlari va sahobalari u zotga ergashganlarga bu borada juda chiroyli ta'lim, odoblar berganligiga guvoh bo'lamiz. Ana shu yo'sinda u zotdan Qur'oni Karim sahobalariga, sahobalardan esa tobi'inlar, ulardan tabaa tobi'inlar va hozirgi kunimizgacha o'tgan azizlarigacha mutawatir holatda yetib kelgan. Albatta bu silsila holatida yetib kelgandir. Ana shu silsilaning boshi demak Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bo'lsa, ana oxirida keladigan kishining qiroati biz yuqorida sanab o'tgan holatlarga muvofiq bo'lishligi ham lozimdir. Hozirgi kunda mana shu ijoza haqida ba'zi bir so'zlar, bir yangilikka o'xshagan gaplar paydo bo'ldi. Biz tarixga nazar tashlaydigan bo'lsak, mana ota-bobolarimiz 30-40 yil oldingi holatlari bu ijoza hozirgi kunda bir yangilik, bizdagi yangilik emas, balki ana o'shalar ham shu oltin silsilaga bog'lanlik oltin silsilaga ulanganliklarini guvohi bo'lamiz. Lekin o'rtadagi 30 yil, 40 yil muddat uzilib qolinishligi sababidan hozirgi kunda bu narsa yangilikka o'xshab tuyuladi. Lekin mana hozir taqdimot qilmoqchi bo'lgan ustozlarimiz ana shu silsilaga ulangan ulug' zotlardir. Alloh taolo hammamizni o'zi qalblarimizni Qur'onga oshno qilib doimo ana shu zotga boshqa sunnatlarda ergashganligimiz kabi mana tilovat qilishliklari, Qur'on o'qiganliklari borasida ham ana shunday o'qishlikka harakat qilib yurmoqligimizni Alloh o'zi hammamizga muyassar aylagan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Tashakkur qilaman aka. Alloh ilmiy faoliyatingizga barakalar ato etsin. Navbatni Muhammadjon va Abdulqodir qorakalarimizga bersak, ular Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga bag'ishlangan nashid va na'tlardan o'qib berishsa. Bismillahir rohmanir rohim. As-subhu bada min tal'atihi والليل دجى من وفراته الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفراته فاق الرسول فضلا وعولا أهدى السبل لدلالته كنز الكرام مولى النعم هادي الأمم لشريعته أزكى الناس بأعلى الحسب كل العرب في خدمته
سعت الشجر نفق الحجر سعت الشجر نطق الحجر شق القمر بإشارته جبريل أتى ليلة أسرى والرب دعاه لحضراته نال الشرف نال الشرف والله عفا عما سلف من أمته فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم Yüzün kurup tan atmış, saçıdan tün renk almış. Dünya mutlak uzgarmış, Rasul şerafetden. Rasullerinin serdarı, fazilette yukarı, hidayettir şiarı, İslam delaletden. Yüzün kurup tan atmış, saçıdan tün renk almış. Dünya mutlak uzgarmış, Rasul şerafetden. Rasullerinin serdarı, fazilette yukarı, hidayettir şiarı, İslam delaletden. O'dir kanı sehavet, sahibi fazlu ni'met, illerge nur hidayet, sözler şeriatden. O'dir kanı sehavet, sahibi fazlu ni'met, illerge nur hidayet, sözler şeriatden. Nesab in pak nesab, Ali nesabdir acab, Hizmette berçe Arab, Hursan karabetden. Daraf kadem lep yürmüş, Taşlar hem tilge kirmiş, Ay ikkige bulunmuş, Unin işaretden. İsra keçesi irdi, Cebrail yerge indi, Hak aldıge çakırdı, tattı ziyafetden. Şan şerefke irişgen, ümmetin hak keçirgen, Utmuştan iki keçgen bulsa bu ümmetden. Şan şerefke irişgen, ümmetin hak keçirgen, utmuştan iki keçgen bulsa bu ümmetden. Seyyidimiz Muhammed, lebbey degen her ümmet, azizlik topar elbet kalmen icabetden. Seyyidimiz Muhammed, lebbey degen her ümmet, azizlik topar elbet kalmen icabetden.
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا يا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا يا مرحبا يا جد الحسين مرحبا مرحبا أي بلبل شير أدا هوش geldiniz Sadaka bulsun bir duri mevzu sada hoş geldiniz. Bul gece geldi cehanga ulsa defni betneden. Nezdi hakka bir duri kımmet baha hoş geldiniz. Zat-ı alinge adavet taşını kimler atar. Daf etib haq aytadur tabbat yada hoş geldiniz. Haq ziyafet keçesi alemni sedren eyledi. Seyretib bir lehzede erşi ula hoş geldiniz. Cümle peygamberni tengrim namı birlen çarledi. Ya Nebi deyip çarladı sizni Huda hoş geldiniz. Acz ile ümmet günahın arz etip ul padişah. Va'da eylep şad etip sizni Huda hoş geldiniz. Dergahindin hiç kişini na umid kaytarma gel. Bizge dağlar dardığa âli şifa hoş geldiniz. Siz sana eytib tahiyyatni baca kılgan zaman Sem'inizge yetti haqdın bir nida hoş geldiniz. Asi isyancı günahkar ümmet üçün yığlamen Ümmet üçün eyledim cennet ata hoş geldiniz. Revzeniz dağide yığlar bu garip ümmetlerin Ümmetim deyip çakırın ya Ahmet hoş geldiniz. Revzeniz gâtir mulûb dursam durut eytsem size. Bu revişte eylesem canım fida hoş geldiniz. Kel elde Cebrail erşnes bir gil. Bunge mihman bulgeni Resulullah geledir. Meze kalbe sarı közlik, şems ve zuha yüzlik. Berçeden şirin sözlik, Resulullah geledir. Şamallerge barı beytken, seyretşini koysun. Bi adablik kılmasın Resulullah geledir. Deryalarga hem eytken mevcudu şini koysun. Aldı da sakal tursun Resulullah geledir. Maliklerge barı beytken dozan işini yapsın. Yollariga köz tutsun Resulullah geledir. Gılmanlarga hem eytken cennet eşigin açsın. Başlariga nur saçsın Resulullah geledir. Azrailge hem eytken can alışın koysun. Hizmette mukum tursun Resulullah geledir. Ufuk-u meqam gebari bi'igle beyt Cebrail.
bundan etsem ya Resul, kanatlarım küyedur. Qiyomat kun bo'lganda yig'lar barcha banda, Rasululloh kelganda ummatlari keladur. Yo ilohi, Makka Madinaga yetar kun bormikin, tashna borib obi zamzamdan ichar kun bormikin, ustuni hannon mannonni quchar kun bormikin, ravzangiz g'atir munub jon topshirar kun bormikin. Men g'arib mazhariga aylang bir nazar mahbub haq, ul shafoat vaqtida jonim fido hush keldingiz. Istasangiz har qayug'imdan najot, aytingiz payg'ambarimga as-salat, as-salatu was-salamu alayka ya Rasululloh, as-salatu was-salamu alayka ya Habiballoh, as-salatu was-salamu alayka ya khayra khalqillah, Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Tashakkur qilaman. Alloh ilmiy faoliyatingizga va ijodingizga baraka ato etsin. Muxlislarimiz, umma xalqimizga Mavlid oyi munosabati bilan doim biron tuhfa taqdim qilish odati ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari tomonidan joriy qilingan edi. Har yili u kishi o'zlari yoki nashriyatimiz tomonidan Mavlid oyi munosabati bilan o'ziga xos tuhfa taqdim qilib kelmoqdamiz. Bu yilgi tuhfamiz o'ziga xos bo'ladi. U haqida Ismoil akam qisqacha to'xtalib o'tdilar. Tuhfa shundan iboratki, bizning yurtimizda ilk bor Qur'onni to'liq o'qib, ovozli shaklda tasmaga tushirilgani haqidagi biz bilgan ma'lumot 1970-yilda Abdumalik Qordada tomonidan va 1975-yilda Shahobiddin Qordadalar tomonidan amalga oshirilgan ekan. Mana shu qiroatlar topildi. Shu qiroatlarni Hasanxon Qorakamiz boshchiliklarida o'rganilib, nashriyotimizda disk shaklida chiqarildi. Hozir mana shu diskni taqdimoti, undan tashqari Abdumalik Qordada va Shahobiddin Qordadalar haqidagi ma'lumotlar bilan o'rtoqlashishga so'zni bersak-da, Hasan Qoraka shu haqida bizga gapirib bersalar. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا والصلاة والسلام على نبينا وسيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه الله سبحانه وتعالى حمد صنع لرمز رسول محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم va ala ashablariga durud va salovatlarimiz bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Aziz ustozlar, mehmonlar, xush kelibsiz, qadamlaringizga hasanat. Bugungi taqdimotimizni asosiy mazmuni Qur'oni Karimga doir ikki disk jamlanmasi hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimni qiyomatga qadar muhofaza qilishni o'z zimmasiga olgan ekan, buning uchun barcha vositalarni o'zi joriy qilib qo'ydi. Avvalo Muhammad sallallohu alayhi va sallamning qalblarida Qur'onni jamlash va u zotning tillarida tilovat qilinishini o'z zimmasiga oldi. Bu haqda oyat karimada bayon qilib qo'ydi. Undan keyin Alloh Qur'onga oshiq qalblarni Qur'on qutisi o'laroq xizmat qilishini iroda qildi. Rasul akram alayhissalotu vassalomdan sahoba ikromlar, ulardan keyin boshqa qorilarimiz, ustozlarimiz Qur'onni qalblarida saqlab, ana shuni yetkazish xizmatida bo'ldilar. Undan keyin Qur'onga xatlar xizmat qila boshladi. Dunyodagi eng go'zal xatlar, xatlarning eng mukammal shakllari Qur'onga xizmat qildi, Qur'onni saqlanishiga xizmat qildi. 20-chi asrga kelib, texnik taraqqiyot avjiga minib, ovoz yozishni turli uskunalari, vositalari ro'yobga chiqqach, Alloh mana shu
narsalarni ham Qur'onga xizmat qilishini iroda qildi va bunga Alloh o'zi sungan bandalar mana shu xizmatga musharraf bo'ldi. Bu borada Misrda va Arab diyorlarida o'tgan asrni boshlaridanoq harakatlar boshlangan edi. Lekin Qur'oni Karimni to'liq xatmini diskka tushir, tasmaga tushirish, to'liq xatmini tasmaga tushirish birinchi bo'lib 1961-yili 1381 hijriy sanada mashhur misrlik qori Xalil Husari rahmatullohi alayhiga muyassar bo'ldi. Shundan so'ng dunyoni turli joylarida Qur'onni to'liq xatm qilib tasmaga tushirish ishlari boshlanib ketdi. Yurtimizda bu ulkan xizmatni birinchi bo'lib marhum Abdulmalik Qoraka amalga oshirdilar. U kishi 1970-yilda qo'shnilari Habibulloh Maqsim buvaning tashabbuslari bilan Qur'oni Karimni bir oy ichida to'liq tasmaga tushirgan ekanlar. Undan keyin 1975-yili Shahobiddin Qori buvamiz hayotlarining so'nggi yillarida Qur'oni Karimni tasmaga tushirdilar. Bu ikki xatm O'zbekiston tarixida buyuk ahamiyatga ega. Misr qorilari Misrdek Al-Azhardek universitet bor. Qorilar uyushmasi bor. Yana qancha davlatni ta'minoti bor bo'lib turgan sharoitda Qur'onni xatmga tasmaga tushirgan bo'lsalar, bizning qori buvalarimiz dinga qarshi kurash avjiga mingan paytda bu tasmalarni xalqqa yetkazish xayoli ham hatto ularni eslariga kelmaydigan bir paytda nihoyatda bir og'ir davrda mana shu xizmatni qilgan ekanlar. Darhaqiqat yurtimiz ulamolarini Qur'oni Karimga, dinimiz Islom ta'limotlariga qilgan xizmatlari beqiyos. Shular qatorida mana shu xatmlarni ham sanashimiz mumkinki, bu ham xalqimizni, bizni ulug' ajdodlarimizni Qur'oni Karimga, Islom diniga bo'lgan e'tiqod, ehtiromlarini bir namunalari hisoblanadi. Ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayh Islom ta'limotlarini, muqaddas dinimiz Qur'oni Karim va hadis shariflarini xalqimizga yetkazish barobarida yuqorida Ismoiljon domlamiz ta'kidlaganlaridek o'z yurtimizdan chiqqan yaqin o'tmishimizda o'tgan olimlarimizning hayotlarini, ularning yodgorliklarini, ularning asarlarini ham xalqimizga yetkazish borasida birinchi bo'lib qadam tashlab va bu borada kerakli ishlarni amalga oshirib yo'lga qo'ygan edilar. Jumladan mana shu qori buvalarimizni yodgorliklari, ularni qiroatlarini jamlash, ularni xalqqa yetkazish borasida go'zal rejalar ham bor edi va bunga ko'proq bizni mutasaddi qilgan edilar. Hazrat bilan shu majlislarda ko'p bora eslab o'tganmiz, bu yerda disk tayyorlaydigan yigitlar ham guvoh bo'ladi. Ularga bir necha bor hazrat eslatganlar, mana shu xatmlarini tayyorlab, sekin asta iloji bo'lsa internetga qo'yish va mana shu ruxsatli disklarni chiqarish rejalari o'zi bor edi. Vaqt soati endi ekan, bugun siz bilan biz mana shu xayrli ishni taqdimotida qatnashib turibmiz, lekin albatta ustozimiz hazrat shayx hazratlariga ilinib turibmiz mana shu soatlarni. Zotan bu soatlar, bu paytlar, bu davrlar hazrat orzu qilgan ayni paytlar deb aytsak mubolag'asi yo'q. Bizda Mubin Qordada Andijondagi ulug' ustozlardan shu Shahobiddin Qorakani ko'zga ko'ringan shogirdlardan Mubin Qordada, Ro'zi Muhammad Qordadani shogirdlari, farzandlari Boqibul va Abdulboqiy Tahsir, Abdulaziz Qoribova va boshqa qori ustozlarimizning ovoz tasmalari ham bor edi. Ana shularni bu xatmi Qur'onlar davomida bir turkum qilish niyatida So'nmas sadolar deb alohida turkumga asos soldik va shu turkumning birinchi, demak, sonlari hozir siz bilan biz taqdimotini qilayotgan disklar hisoblanadi. Bu disklarning birinchisi Shahobiddin Qori akam, Qori buvamizga tegishlik.
Yana biri Abdulmalik qori dadamizga tegishlik. Shu o'rinda ijozatingizlar bilan Shahobiddin qori buvamiz hayotlaridan qisqacha eslab o'tsak. Shahobiddin qori hijriy 1309-1310 yillar Andijon shahrining To'qmoq mahallasida dindor oilada dunyoga kelgan. Otasi Mo'minjon aka oddiy dehqon inson bo'lgan. Shahobiddin qori aka dastlab Andijon shahrida Andijon markazidagi qorixonada Qur'on yodlagan. Aytishlaricha bu qorixona Muhammad Amin boy asos solgan jami masjid madrasasi yaqinida joylashgan ekan. 20 asrning boshlarida bizni diyorimizda keng tarqagan qiroat bu o qilib, ya'ni forsiy lahjada o'qish bo'lgan. Bima unzila ilayka va ma unzila shaklida. Shahobiddin qori aka arabiy qiroatni birinchilardan bo'lib o'rganib, elga taratgan ustozlardan hisoblanadilar. U kishi Andijonda Muhammad Amin Makkiydan mana shu yo'sinda ta'lim olgan ekanlar. Muhammad Amin Makki andijonlik, asli o'zi andijonlik bo'lib, Makka mukarramada ta'lim olib kelgani uchun Makki tahallusini olgan ekan. Shahobiddin qori aka bir qancha do'stlari bilan O'shda ham ta'lim olgan ekanlar. O'shdagi ustozlari hozir yuqorida qori akam eslab o'tganlaridek maxsus ijozaga ega kishi bo'lgan ekanlar va Shahobiddin qori akaga o'z qiroatidan ijoza yozib bergan ekan. Bu ijozani Shahobiddin qori aka yo'qotib qo'ygan ekanlar. Keyin Ziyoddin qori akalar bilan boshchiligida hajga borganda qaytayotib Misrda bir yig'ilishda Misr shayxlarini huzurlarida bo'lgan ekanlar. Ularda o'sha o'zlarining ustozlarining ijozalariga san'at borligini aniqlab kelgan ekanlar. Keyinchalik Tojikistondagi Abdulmalik qori degan shogirdi hajga ketayotganda u kishiga tayinlab Misrda borib palonchiga uchraysanda meni ijozam yo'qotib qo'ydim, shuni yangilab bersin deb iltimos qilgan ekanlar. Abdulmalik qori aka o'sha ijozani qaytadan tiklab olib kelgan ekan. Shahobiddin qori akaga yetkazgan ekanlar, lekin biz uni ijozani surishtirsak, Abdulmalik qorida qolib ketgan, keyin vafotidan keyin qaytib olib ketgan deyishdi, lekin Abdulmalik qori akaning avlodidan buni topa olmadik. Muhimi u kishi Shahobiddin qori aka ustozdan ijoza olib ta'lim bergan ekanlar. Shahobiddin qori aka Hakandagi Davudxon to'radan ham ta'lim olgan ekanlarini Omonulloh qori aka hikoya qilib beradilar. Shahobiddin qori buva Andijonda Uyg'ur masjidida imomi xatib bo'lib xizmat qilganlar. Keyin bu Buxorodagi bir arab madrasasiga xizmatga o'tib 27 yil mana shu madrasada Qur'ondan, tafsirdan, arab tilidan dars berganlar va bir necha yil madrasaga mudirlik xizmatini ham bajarganlar. Ana o'sha kezlarda ustozimiz Shayx Hazratning otalari Muhammad Yusuf Hojadamiz va Hazrat o'zlari ham aytganlar, qiroatdan bizga Shahobiddin qori akam dars bergandilar deb ko'p aytgandilar va uning kishini oxirgi shogirdlaridan mana bu yerda o'tirgan ustozlarimiz Muhammad Amin Hoji akam va boshqa ulug'larimizni eslashimiz mumkin. 1975 yilda Shahobiddin qori aka biroz xastalikdan so'ng o'zlariga kelib, sal sog'liklari tiklanganini his qilib, o'sha yili demak chiqqan magnitofon ekan, yozgan magnitofonlari, o'sha magnitofonda suratida ham bor. Shahobiddin qori aka o'sha 75 yil chiqishi bilan magnitofonda Qur'onni to'liq o'qib tasmaga tushirib bergan ekanlar. U kishida yoshlari 85 yoshda bo'ladi bu paytda. Biroz xastalikni asorati ham bor, lekin mana shu yoshda mana shundoq tashabbus bu albatta tarixiy bir hodisa bo'lgan desak bu balosi yo'q. Shu yilning oxiriga borib Shahobiddin qoridada yana ham tetiklashib bir arab madrasasiga qaytadan mudarrislikka yo'llanib chipta sotib oladilar 7 noyabrga. Lekin 9 noyabrga, lekin Allohning taqdiri ekan 7 noyabr kuni u kishi juma namozidan so'ng to'satdan vafot etadilar. Alloh rahmatiga olsin. Ikkinchi qorimiz Abdulmalik qori aka Abdurrahim. Bu kishi ham Andijondan. Abdulmalik qorining otalari Abdurrahim aka xizmat taqozosi bilan Andijon viloyatidagi Haqulobod shahriga yuboriladi. U kishi
1937-yil 5-mayda shu yerda farzandlik bo'ladi va farzandga Abdulmalik deb ism qo'yadi. Abdulmalik qoraka tug'ma ko'r tug'iladilar va shifokorlar bu bemorni davolash imkoni yo'qligini aytishadi. Abdulmalik qoraka 5 yoshga kirganida otalari Abdurrahim aka u kishini o'sha yaqin qishloqdagi Abdulahad qorakaga olib boradi va ustozga o'g'lini topshirib, qoraka buni faqat siz o'qita olasiz deb ta'kidlaydi. Zotan Abdulahad qori buva ham ko'zlari ojiz edi. Abdulahad qori buva Abdulmalik qorakaga yoddan ta'lim beradilar, albatta tabiiy. Har bir oyatni o'qitib, bir necha marta o'qitib yodlatar ekanlar. Keyin Abdulmalik qoraka 400-500 marta takrorlar ekan. Keyin undan keyingi oyatni qo'shar ekan. Mana shunday qilib Qur'oni Karimni to'liq o'qitadilar. Bu yerda qorilarimiz ko'p, tasavvur qilsak, masalan bir bet, ikki betni hop o'qitsa bo'lar. Lekin pora jamlatish, bir pora, bir yarim poralik suralarni jamlatish xatga qaramasdan bu juda katta mehnat. Abdulahad qori buvamiz Alloh rahmatiga olsin, ana shundoq mehnatni qilib Abdulmalik qorakani demak ta'limi bilan shug'ullangan ekanlar va bu kishida ham Alloh bergan qobiliyat, zihin bor ekan, 8-9 yoshida Qur'onni to'liq yod oladilar. Hozir majlisimizga Shahobiddin qori buvamizni kuyovlaridan Mahmudjon hoji akam qori nabiralarini taklif qo'yamiz. O'sha Abdulahad qori buvaning nabiralari Asroriddin domla va jiyanlari Fazliddin qorakalarimizni ham taklif qo'yamiz. Mana shu ulug'larimizdan yodgorlik sifatida. Abdulmalik qoraka 1970-yili yanvar oyida mahalladosh Habibulloh aka Nuriddinovning tashabbusi bilan Qur'oni Karimni to'liq o'qib, magnit tasmasiga yozdiradi. Qoraka har kuni shogirdlaridan birini hamrohligida Habibulloh akanikiga chiqar, bir yarim porani o'qib tasmaga yozdirar, shogirdlari esa uning qiroatini mushafga qarab kuzatib turar edilar. Ana o'sha shogirdlarning eng asosiy vakili Nurulloh qoraka shu yerda o'tiribdilar. Ana shu xatmda tirik guvoh bo'lib ishtirok etgan kishi shu kishi bo'ladilar. Inshaalloh bu kishi ham dur so'zlarini siz bilan bizga baham ko'rsalar ajab emas. Habibulloh aka Nuriddinov Maqsim buva bilan biz o'zimiz ko'rishganmiz. U kishi aytadilarki, o'sha paytlarda yo'qchilikni qarang deydi. Birdaniga 3-ta 4-ta lentani olib kelishga imkoniyatimiz yo'q ekan, moddiy imkoniyatimiz. Men bir kun, ikki kun ishlab pul jamg'aramanda, yangi lenta sotib olishim bilan kelib qorin chaqiraman. Lenta topib keldim. O'qib bering. Qori kelib, kelgan joydan o'qib beradi, deydilar. Ana shunday qilib bu xizmatni 5-yanvarda boshlab 1970-yil shu oyini oxiriga borib tamomlashgan ekan. Biz Abdulmalik qorakani hafizlariga yana bir bor tan berdik bu diskni tayyorlash asnosida. To'liq xatimda eshitib chiqishga to'g'ri keldi, chunki biror joyda endi xato ketgan bo'lsa yo boshqa bo'lsa uni qaytlashimiz kerak edi. Allohning qudrati bir mo'jizaki, shu alhamdulillah va nasgacha deyarli kalima qaytarmagandan, biror kalimani qaytarmagan, to'g'ri ketgan. Bitta An'om surasidan amkuntum shuhada'a iz vassakumullohu bihaza. Bitta shu jumla tushib qolgan. Biz buni diskni orqasida qaytlab ham qo'ydik, tushib qolganini. Hadis surasining oxiridan bir oyat tushib qolgan, bu lentani xatosi. Boshqa biror joyda tirq etgan narsa yo'q. Qur'oni Karimni mana shundoq hifzi u kishiga muvaffaq bo'lgan ekan. Shu o'rinda tabiiy bir savol tug'iladi. Bu yodgorliklarni qanday qo'lga kiritildi-yu, qaysi holatda yuzaga keldi? Biz bundan 5-6 yil oldin, undan ham oldinroq Abdulmalik qorakani 30 pora xatimlarini qo'lga kiritganmiz. Buning sababi Abdulmalik qoraka bizni qiblagohimiz Yahyo qoraka bilan juda og'ayini, juda qadrdon edilar. Dadamning oshnalaridan biri bir kuni aytib qoldiki, shu Abdulmalik qorini 30 pora xatmi bor, lentasi bor, shuni sizlarga bersam deb berdi. Olib biz uni kompyuterga ko'chirdik. Lekin biroz xiroroq, keyin ba'zi joylarida, ko'p joylarda chaynalib ham ketib qolgan. Shu asnoda ukam Husaynxon qori surishtirib, buni asli Habibulloh Nuriddinov Maqsim akada ekanini topib aniqlabdi. Keyin ukam bilan birga Maqsim akani oldiga borib lentani olib keldik. Maqsim aka o'zlari bizga ancha hikoyalar qilib berdilar va lentani qaytib berish shartini nihoyatda ta'kidlab, keyin bizga topshirganlar. Olib kelib, haligi asl nusxani eshitsak, nihoyatda tiniq va to'liq
u chaynalgan paynalgan joyi yo'q. Bitta hadis surasidan oxirgi oyat tushib qolgan, xolos qolgan hammasi to'liq saqlangan ekan. Endi ikkinchi disk Shahobiddin qori buvamizni xatmlarini qo'lga kiritish masalasi bo'yicha to'xtaladigan bo'lsak, biz bu haqda ma'lumotni eshitib yurt Andijondagi Sayfiddin Jalilov domlamizdan oldin eshitgan edik. U kishi bizga bu haqda xabar qilganlaridan keyin Shahobiddin qori buvamizni avlodlariga biz o'zimiz bog'landik. Lekin dastavval buniga muyassar bo'lolmadik. Bu haqda hazratga bir shikoyat omiz aytdik ham. Hazrat, biz Shahobiddin qori buvani xatmlari borligini aniqladik-ku, shuni ololmayapmiz. Hazrat aytdilarki, sizlar ishni qilaveringlar, men topib beraman dedilar. Keyin bir kuni aytdilarki, bir joyda ko'rishib qoldim, Shahobiddin qorakani nabirasiman deb bir yigit keldi. Bir narsalar bor ekan, olib beraman deb va'da qildi dedilar. Keyin bir chorshanba borganimizda bir sumkada narsa berdilar. Mana shu ekan, bir ko'ringlarchi, nimalar bor ekan, men ko'rsam, lekin sizlar aytgan narsa chiqmadi dedilar. Keyin biz olib kelib qarasak, Allohning qudrati, u Shahobiddin qoraga boshqa Shahobiddin qoraga ekan. Boshqa odam ekan, dastxatlari boshqa, faoliyatlari umuman boshqa. Keyin biz hazratga aytdik, bu Shahobiddin qoraga boshqa odam ekan, biz aytgan odam emas ekan dedik. Bu ham ta'kidlashimiz hazrat mana shu ishni boshida turganlari, unga jon kuyturganlarining bir misoli sifatida. Biz mana shu xayolda yurgan edik, bir kuni bir masjiddan peshindan chiqsam, bir kishi kelib ko'rishib qoldi. Kelib ko'rishib, yaxshimiz, qordamiz, uzimiz, biz bir hafta 10 kundan beri sizni qidiramiz, sizni topa olmaymiz. Sababi sizga bir omonatni yetkazishimiz kerak. Xo'sh, men Shahobiddin qorakaning kuyovlari bo'laman deb Mahmudjon hoji ham kelib qoldilar. U sizga mana shu omonatni yetkazishimiz kerak. O'ylab o'ylab shuni sizlarga yetkazish kerak deb topdik. Mana shuni sizlar o'zingizlar biror bir chorasini ko'rsanglar deb bu kishi topshirdilar. Allohning marhamati, bu yerdagi nashriyotdagi ba'zi bir azizlarimizni mehnatlari, ko'maklari bilan mana ikkala disk oxiriga yetib, siz azizlarga taqdim bo'lib turibdi. Diskni biz tanishtirib qo'ymoqchiman. Men bu birinchi muqovasini ichki tarafida har ikkala qori buvamizni hayotlari haqida har bitta diskda o'zida ma'lumot bor. Uni muqovani yuqori sahifasini chiqarib ochilsa, bemalol o'qib olish mumkin. Disk bu jamlanma ikkita diskdan iborat. Har bitta diskka 15 poradan demak chiqqan boshida kirish so'zlari bor va diskni orqa sahifasini ichki tarafida shu texnik sabablarga ko'ra tushib qolgan oyatlar qayd qilib qo'yilgan. Bu ham Qur'oni Karimni omonati yuzasidan albatta. Alloh subhanahu va taolo bu ojizonalik bilan qilingan ishlarimizni o'z dargohida qabul aylab, savoblardan o'tganlarimizni, barcha ulug'larimizni, ushbu qor buvalarimizni o'zlarini, bu ishda bosh bo'lgan ustozimiz, shayx hazratlari va boshqa azizlarimizni o'zi bahramand aylasin. E'tiborlaringiz uchun tashakkur. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Endi shu o'rinda yana bir narsani hozirlan, Nodirbek. Shahobiddin qorakani qiroatlaridan avval namuna eshitamiz Maryam surasidan. Keyin Abdulmalik qori akamizning qiroatlaridan namuna qo'yib beradilar. Bismillahir Rohmanir Rohim. Zalkur fil kitobi Ibrohim. Innahu kana siddiqan nabiyya. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك اتبعني أهدك صراطا سويا يا أبت لا تعبد الشيطان إلا الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت إن
أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى. وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى. وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. mehmonlarimizdan Toshkent shahar bosh imom xatibi Anvar qori akamizga bersak, marhamat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi robbil alamin. Vassalatu vassalamu ala ashrafil mursalin va ala alihi va sahbihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Muhtaram ustozlar, qorilar, Alloh taolo bu qilingan ishlarni muborak qilsin. Juda ham xursand bo'ldik. Janob payg'ambar alayhisolatu vasallamni tug'ilgan oylarida, mana Rabiul Avval oyida butun masjidlarimizda
Rasululloh alayhi salatu vasallamning siyratlari aytilyapti. Juda ham yaxshi ishlar bo'lyapti. Alhamdulillah, xalqimiz dinimizni, Qur'oni Karimni yaxshi anglayapti va shunga mana imom xatiblarimiz, ayniqsa ulamolarimiz, mana qorilarimiz katta-katta hissa qo'yishyapti. Alloh ajrlar bersin. Qur'onni bilmasak, Allohni tanimasligimiz aniq. Qur'onni bilmasak, islomni mutlaqo bilishimiz mumkin emas. Qur'oni Karimni targ'ibi bu juda katta sharaf, katta sharaf. Hozir Hasanxon qori juda ham yaxshi nima qildilar. Birinchi navbatda shu Qur'onni tashvishini qilib va amaliy o'zlari, Alloh rahmatiga olsin shayx hazratlarini, amaliy o'zlari shunga qattiq harakat qildilar. Birinchi navbatda tafsiri hilol. Mana mubolag'a bo'lmasa kerak, bu yerda ko'plar bizda, mana Abdulbosit qori har kuni boradi bizni masjidimizga, hozir muazzin har kuni hazratni tafsirlaridan bitta oyat bizni masjidimizda aytiladi. Har kuni aytiladi. Peshinda bitta oyat o'qishadi, men ko'rib kelib o'shani aytib beraman. Ya'ni Qur'oni Karimni yetkizdilar. Men yana bir xursand bo'lganim, ana kuni bir rahbarlar Hazrat Hilolni diski o'qib bergan ekanlar, shuni men eshitmagan ekanman, qarang. So'rab qolishdi katta rahbarlar, shuni o'qib bergan ekanlar, juda yaxshi bo'lgan ekan deb. Keyin Hasanxon qordan so'rasam, olib kelib berdilar menga. Shunda o'zim eshita boshladim. Bu ham juda katta ish bo'lgan ekan. Shuncha mehnat ishlariga qaramasdan o'zlari o'qib tafsir qilib bergan ekanlar. Bu juda katta mehnat. Mana endi hozir qayerga borsam, mana vaqtingizlar o'qishga vaqtingizlar bo'lmasa, mashinalarga qo'yib olsanglar, bir joyga borsanglar, shuni eshitib qolganda o'zi Qur'onga oshno bo'lib qoladi. Shuning uchun Qur'oni Karimni targ'ibini, Qur'oni Karimni da'vatini qilishlik eng ulug' sharaf shu. Qur'onga chaqirishimiz kerak odamlar. Qur'onni tadabburi farz, buni mana ahli ilmlar hammanglar bilasizlar. Uni tushuntirish, endi qorilarimizni alhamdulillah, mana kecha Mavludi Sharif o'qildi bizda. Mavluddan keyin Kuvaytdan kelgan mehmonlar bor ekan. Ana nima saylovga kelgan mehmonlar. Ikkitasi kirib qoraki, ko'zida yosh bilan bu O'zbekistondagi qorilarga qoyilmiz, yig'lab duo qilib chiqib ketdi. Abdulaziz akam o'zlari ham bordilar. Hamma qorlar, Abduhakim qor ekan. Sizlar ketib qoldinglar. Shunaqa men xursandman. Bunaqa nimani fayzni men hech qayerda olmaganman. Mana Abdulbosit qori, hammanglar o'qidinglar mana qasam o'zingiz. Alhamdulillah. Bu yoshlar yaxshi bo'lyapti. Shunga boshida hazrat bunga hali qari shuni ham tashvishini qilib sizlarga qorlarni topib berib, har doim shu Qur'onni, islomni tashvishda o'tdilar. Bu katta natija beryapti. Ayniqsa yoshlarimiz o'qiyapti, alhamdulillah. Endi qorilarimizni, bizi qorilarimiz endi ulug' bo'lishgan ekan. Masalan, qiroatda ham, odobda ham, taqvoda ham juda boshqalarga qaraganda mufazzal ekanda ular, ha? Fazilatli bo'lishgan ekan. Mana biz o'tgan oyda imom xatiblarni anjumani bo'ldi Buxoroda. Shunga borganimizda Aziz Xo'ja aytib berdilar, shu o'sha Chorbakirda madrasa masjid bo'lgan ekan. Har yili 20 yilgacha qoraki 1000 talab qori chiqqan ekan o'sha yerda. Mana endi hozir Buxoroda murattab qori yo'q ekan. Shuni iltimos qilishdi. Kecha men muftiy hazratga iltimos qildim. Xatimga mana bizni maqsud qor borib keldi bu yil. 20 yilgacha o'sha nimadan yakshaba qorilar deyishar ekan, 500 ta qorini qabrini ko'rsatdi Aziz Xo'ja. 500 ta yakshaba degani bir kechada xatm qiladiganlar ekan. Shularni 500 tasi alohida borsanglar ko'rasiz Chorbakirga. Shuni alohida qilib domla kim agar shunaqa bir kechada xatm qiladigan bo'lsa o'sha yerga qo'yilar ekan, ko'rsatdi Aziz Xo'ja. Endi biz ham ozgina bo'lsa ham mana Ablas Qorakamni bir 30 yilcha kishiga xizmat qilib qoldik. Qorakamni endi Qorakamni bilasizlar, Ablas Qorakamni qiroatlari yo
Qur'onga bo'lgan juda mustahkam qorilliklarni Nurlar qor akam yaxshi biladilar. Odoblari-yu boshqa mana shularni targ'ib qilishda ayniqsa men rosa xursand bo'lib ketdim. Bu g'azon hazratni haqiqiy shogirdlari sifatida hamma sohada ish qilib boryapti-da. Go'zal. Masalan Mavludun Nabiyni yaxshi qilib berdi. Hozir hammani qo'lida bor. Hozir 10 mingta chiqdimi, 2 ta nashr bo'ldi. Endi u hammaga chiqish kerak, yana chiqish kerak u. Kattaroq qilib chiqarish kerak. Kichkina hajm. Katta yoshdagilar iltimos qilyapti menga kelib. Shu aytsiz, Hasan Qori degan kishi chiqqaniga katta qilib, nimalarini ham xatini ham katta qilib, yosh katta qora kelar ham so'rayapti. Chiroyli qilib chiqarish kerak ana. Bu ish juda katta yaxshi ish bo'ldi. Endi muhaqqiq deb bu Hasan Qori o'zizga maqtashmas-ku. Masalan qarang, Navoiy haqida Navoiyshunoslar qoyil qolyapti. Yozgan kitobiga Navoiyshunoslikka masalan haqiqatdan bu Navoiyni tasavvuf adabiyoti ekanligini birinchi bo'lib isbotlaganlardan bo'ldi Hasanxon. Shu kitobni yozdi. Daqiq hammani qo'lida hozir universitetda professorlarning qo'lida shu kitob. Endi yana xursand bo'lib ketdim. Qarang, bu qorakalar muborak tabarruk qorakalarni shu yaxshisini aslini topib bu yetkazish katta katta mas'uliyat, katta savob. Alloh ajrlar bersin sizga. Hamma o'sha xizmat qilganlarni hammasiga, mana farzandlariga ham, boshqalariga ham buni biz yetkazishimiz kerak. Biz mana shu taqlid yaxshi ma'noda bo'lish kerakda. Bizning yoshlarimiz, namozxon yoshlarimiz shu arablarga taqlidda hamma narsaga arabga taqlid qilish kerak deb o'ylashadi. Unaqa emas. Arablarda ham kamchiliklar bor, bilasizlar mana. Ayniqsa odob masalasida bizniki ustun, to'g'rimi qora aka? Odob masalasida, ustozlarga hurmat masalasida biz ko'rdik-ku, mana kelyapti mehmonlari ham, boshqa ulamolar ham kelyapti, solishtirib ko'rsak, bizni juda ham ustoz xalq bo'lgan. Avvalidan shu paytgacha shuni yoshlarga o'rgatishimiz kerak va o'zimizni qorilarimizni tanitishimiz kerak. Masalan, taqlidda ovozlarga ko'pincha nima qilmaylar? Abdulbosit qori borlar-ku o'sha, mashhur misrlik. Shunga taqlid ko'p qorilarda shu kishiga taqlid. O'zimizni qorilarimizni sovutlarini ham, qarang, hozir men 1% oldim-da shu nimadan. Shohobiddin qorakadan qarang, anjoncha qiroat juda go'zal, aynlarni aytishlari bir ichingizga nima bo'ladi. Mana bu narsalarni o'zimizni ham qol. Bularni endi odoblari, bularni bir-biriga bo'lgan munosabatlari, buni ham yozish kerak qoraka. Buni ham yozish kerak, masalan, ularni odoblari, munosabatlari. Men Ablas qorakam bilan, Alloh rahmat qilsin, dadangizning o'rtasidagi suhbatlarni ko'rganman de. Unaqa suhbatlar bizda hozir ayniqsa yoshlarda unaqa suhbatlar yo'q. Shunaqa faiz, shunaqa bir-birlariga ikrom qilishlar, bizda qo'polroq muomalalar. Bo'lmaydi u. Biz o'zimiznikini olishimiz kerak endi. O'sha ma'noda biz o'zimizni ulug'larimizni tiklab, Hazrat bekorga nima qilmaganlar, mana o'zimga ham aytganlar. Ko'p aytardilar. Hazrat butun dunyoni aylanib chiqqanlar. Bizda zo'r deb qo'yardilar, to'g'rimi? Ha, shu narsalarni biz o'zimiz o'zbek xalqi, alhamdulillah, islom diniga ulamolarimiz, ustozlarimiz, ulug'larimiz to o'sha qatag'on yillarigacha juda katta xizmat qilib kelishgan. Undan keyin mana alhamdulillah yana ochildi qora aka. Yana ochildi alhamdulillah. Hozir qorilarimiz oho, ko'payib ketdi qorilarimiz. Juda ham ko'payib ketdi. Alhamdulillah, bundan ham ko'paysin. Hamma imkoniyatlar bo'lyapti. Endi kitoblar to'xtovsiz chiqyapti. Hamma kitoblar baribir kecha Abduhakim qora aka sizga aytdim-ku. Hamma kitoblar chiqayotgan kitoblar. Hazratning kitoblariga qo'shimcha sharh bo'lyapti. Asos Babur Hazratning kitoblari. Ha? Tafsirda ham Ulumul Qur'onmi, masalan, tasavvufmi, boshqasida ham o'shani o'qib turib, keyin qo'shimchasiga o'shani o'qisak, to'liq ma'lumot olamiz. Baba asos Hazratning kitoblari bo'lyapti. Shu ma'noda bu markazga mana Ismoiljon boshchiliklarida juda katta tashakkur etamiz. Alloh taolo bundan ham ziyoda qilsin. Bu ulug'larimizni har tomonlama ahamiyati bor-da. Juda yana keyingilarni ham chiqaramiz dedingiz-ku, chiqarish kerak.
xizmat qilish kerak, ulug'larimizni odoblari, bularni o'rtasidagi munosabatlari haqida. Mana Muhammad Amin aka kitob juda yaxshi bo'ldi, Hazrat Haqlarda kitob. Erkin aka u masalan ziyolilar bilan boshqa bilan bo'lgan uchrashuvlardagi munosabatlarni yozdilar. Sizniki butunlay masalan Hazratni to'liq tanitishda hamma so'rab yotibdi lekin menda. Qayerda bor deb. Ayniqsa ziyolilar, ijodkorlar bilan men ko'p yaqinman. Hazrat to'g'rilarida ma'lumotni juda xohlashadi. Hatto bittasi aytadiki, Muhammad Amin akam mollariga boraman deydi. Agar vaqtlari bo'lsa, men bir tarixiy roman yozaman kish haqida deyapti. Ya'ni ta'sirli bo'lgan voqealar haqida, masalan nima o'sha Lutfiylar nimasi bor-ku, o'shunaqa qilib juda katta men o'ylab qo'ydim. Tarixiy bu kishi juda katta shaxs, juda katta nima deyapti. Demak, mana shu ishlarni shu markazda Ismoiljon birgalikda nima qilib qilsak, juda xursandmiz biz, alhamdulillah. Hasanxonni o'zi yaxshi ko'ramiz, yana yaxshi ko'rib qovuramiz-da. Mana shu ishlarni qilgandan keyin qo'ymaydi-da. Mudaq yana maqolalar yozadi internetdan. O'qiymiz-da, yaxshi-yaxshi maqolalar yozadi, go'zal maqolalar. Shu o'rnak olishimiz kerak hamma, boshqalar ham mana qilayotgan xizmatlar. Masalan, men mana shu Abdulbosit qorini muazzin qilib oldim, Alloh rahmat qilsin dadalarini. Menga eng yoqadigan qori shu Abdulbosit qori. Men ichimda gap aytib qo'ya qoling. Shunaqa o'qiydiki, mana xatim o'qib berdi-ku. Shu o'qiyotganda xuddi men o'zimni yo'qotib qo'yaman-da, osmondan tushayotganga o'xshaydi bu ovoz, qora ekan. Shuni o'qiyotganda mana Muhammad Amin aka guvoh, shu Qur'on o'qiyotganda turib ketadigan odamlarni yomon ko'raman men. Bemalol turib ketadi, qanday turib ketasan sen? Shunaqa ovozda Qur'on o'qilyapti, shunaqa go'zal o'qiydi. Mana shunaqangi fayz olmaydigan namozxonlarni ham o'rgatishimiz kerak. Qur'ondan fayz oladigan, Qur'onning hurmati juda baland bo'lish kerak degan nimalarni o'rgatib, imom xatiblarga buni ko'p aytaman. Shu Abdulbosit Qur'on o'qiyotganda qanaqa bu odam yurib keta oladi, masalan, turib keta oladi. Demak, hali u Qur'onni nimasini tushunmagan. Shuning uchun mana shu qorilarimiz hammalari omon bo'lsinlar. Alloh taolo bundan ham ziyoda qilsin. Hazratni ruhlari shod bo'lyapti. Bu ishlarni yaxshi. Faqat inshaalloh yana mana kitob to'g'risida juda katta bir majlis bo'ldi, kitob chiqarish. Mana hozirgi prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev aytdilarki, bu kitoblarni tirajini juda ko'paytirish kerak, xalqqa yetkazish kerak. Ham arzonga tushadi dedilar. Yozuvchilarga ham aytdilar. Keyin saviyasi bo'lsin. Bu kishi ham aytyaptilar. Xalqimizni, tariximizni, ulamolarimizni, o'zimiznikini tanitishimiz kerak, deyaptilar. Shu ma'noda inshaalloh yaxshiliklar bo'ladi. Tirajini ko'paytirish kerak. Xalqqa mana menga oldimga keladi dedi, qoraga topolmadim boshqa. Men hamma joyga borganda tafsiri hilol endi qaysi qancha ma'noda aytadim, men yaxshi ma'noda aytaman. Tafsiri hilol uylarda bo'lmasa hammalar gunohkor bo'lasizlar deyman. Shunaqa desangiz sal xalqqa ta'sir qiladi-da qora aka. Oladi-da. Olgandan keyin qani bir varoq o'qib ko'rgin deyman. Bu tajribada o'tdi, mani o'zimni tajribam bor. Albatta olgan odam bir varoq o'qigandan keyin shunday oshno bo'lib qolyapti. Juda ko'plar, yoshlar. Ey qora aka, biz boshqa domlalar aytmaydi-ku deydi. Domlalarga aytinglar axir. Biz Qur'onga, Qur'on faqat qorilarniki, imomlarniki emas qora aka. Qur'on hammaga, hammaga tush, hamma Qur'onga, Allohning musulmonlarni hammasi Qur'onni foydalanib unga amal qilish kerak. Uning uchun mana shu markazda ham ko'p ishlar bo'lyapti. Bar davom bo'lsin. Alloh taolo bundan ham ziyoda qilsin. Hammalarga Alloh fayz bersin, omon bo'linglar. Ko'p xizmatlar bo'lyapti. Bundan ham ziyoda bo'lishligini Alloh taolo nasib aylasin. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Rahmat olasiz. Mehmonlarimizdan yana so'z oladiganlar bo'lsa, marhamat. Nurullo aka. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Vassalatu vassalamu ala sayyidil mursalin va ala alihi va ashabi ajma'in. Albatta hozir zikr qilingan ikkala qorakalarimiz menga ustoz bo'ladilar. Bu borada endi shoha bilan qorakani gapirmasdan hech ilojimiz yo'q. Bu kishidan bir 16-chi porani mumkin o'tkazganman qisman. Ham o kishi bizni amakilarimiz bilan qorixonada hamdars bo'lganlar.
u kishini endi katta bir Qur'onga qilgan xizmatlarini albatta hamma bilish kerak, umrini shu Qur'onga baxshida qilib o'tkazganliklar. Endi ustozimiz Abdumalik Qorakaga keladigan bo'lsak, haqiqatan u kishini dastlabki Qur'onni ko'tarishlarda juda katta mehnatlar evaziga ko'targanlar. Lekin keyingi vaqtida u kishini hifzlari o'ta bir hassos, haligi har bir narsaga e'tibor qilishlari hifzi juda ham yuqori bo'lib ketgan. Hattoki masalan bir odam bir baytni aytgan bo'lsa, ikkinchisiga o'zlari aytib beraverardilar. Vaqtda mashina kam, lekin shunday bo'lsa ham endi o'sha davrlarda allaqancha mashinalar bor edi. Birontasi mashina bilan kelgan bo'lsa, otini aytsa, keyin o'sha ko'chada o'tib ketayotgan mashinani motorini ovozidan bu palonchi o'tib ketyapti deb qo'yarlar. Gohida men bir hafta yarim hafta bo'lmasdan boramanda oyog'imni uchida sekin kirib bir joyda turaman. Qush yotgan bo'ralar. Deb turib nafas olayotganimni o'zida shunday kelib turib, to'r qori derdilar. Alloh rahmat qilsin. Endi u kishini albatta eslashlik bilan mana hozir ustozlarni ham aytib o'tildi, Ablahat Qorakan. Alloh rahmat qilsin. U kishi endi juda ham bir ajoyib ham Qur'onda ayniqsa ilm fiq borasida juda ham bir yuqori bir ilmga ega edilar. Bir kun bir nima bo'ldiki, bu qori dadang mazasi yo'q ekan. Ha, birozgina shunday bo'lib yotdilar. Bugun nima kun dedilar. Bugun chorshanba dedim. Afsus, endi shu kuni irim bor, bori bo'lmaydi, u bu dedilar-da. Maytami ta'sir al-ayyomi ayyomulloh emasmi dedi. Ha, shunaqa deysan, sen Radul Muxtorni palon yuzini palon yuzinchi o'n tomondagi betni ko'rgan palon qatorida dedilar. Ha. Shunaqangi bir ajoyib insonlar edilar. Shu bilan birga bu yerdagi nabiralari, qolakanmi mana nimalari o'tiribdilar. Men shu narsani yana bir mamnuniyat bilan aytmoqchimanki, bu Ablahat Qorakani ustozlari Namanganda o'tgan o'zimizning mashhur Abdurof Qorakani otalari Abdug'ofir Qoridomla bo'lganlar. O'sha aytdilarki, "Asha bizi qiblagohda bir ikkita ahmo Qoraka chiqqanlar. Bittasi Ablahat Qoraka, yana bittasini kim?" dedilar. Shuning uchun qorim siz ham bizni o'zimizga qarashliksiz deb qo'ydilar. Xullas qalam, men bulardan ko'p narsani oldik. Mana bu qori domla mana bir narsani aytdilarki, men bir shu ahli Qur'onlarga, ahli ilmlarga bir narsani aytmoqchimanki, ahli Qur'onlar birinchi o'rinda boshqalarga haqiqiy ibrat bo'lishlarimiz kerak. Nimada ibrat? Chunki Allohning kalomini o'qiymizmi? Alloh nimaga buyurgan bo'lsa, qori birinchi o'rinda ana shu buyruqqa o'zlari amal qilishlari kerak. Alloh nimadan qaytargan bo'lsa, birinchi o'rinda o'zlari qaytish kerak va shundagina ular boshqa musulmonlarga ijobiy ta'sir ko'rsata oladi. Inchini ulamolarimiz ham. Ayniqsa endi bu tanqid bo'lsa, endi uzr so'rayman. Ba'zi bir masjidlarimiz imomlari ham juda ham endi tarbiyaga muhtoj. Ayniqsa masalan Qur'on borasida ba'zi bir joyga bir ko'proq ko'chib yurgan paytimizda men buni masalan nimaga ham aytganman muftiy janoblariga. Bir ko'proq endi shom bir zip bo'lib qolsa kirib qolaman de. Keyin shu namozdan keyin qaytib o'qib ketgan joylarim ham bo'lgan bir necha. Men o'ylaymanki, kelajakda mana shu imomlarimiz boshqalarga ibrat ko'rsatadigan darajada bo'lishlari kerak. Ba'zi bir bo'lardan masalan haligi bir guruhlari boshqalari bor. Shu guruhlarga oxirida bir ochib qarasam, qanday bir haligi bir nima deydi, avom xalqni masalan qilayotgan savol-javoblarni qilayotganini ko'raman. Men o'ylaymanki, bularning hammasini uyida tafsiri hilol ham bor, kifoya ham bor,
boshqa masalan ilmlarga oid kitoblar hammasi turibdi, ammo shuni ochib ko'rib o'sha narsaga o'zi javob tayyor turibdi. Shuni ochishga bir vaqt emas, umuman afzali ixlos shu darajada. Ha, chunki masalan xalq kimga ergashish kerak? Ha, shuning uchun men o'ylaymanki, demak shogirdlarni chiqarganimizda mana shu boshqalarga ibrat bo'ladigan darajada axloq va odoblarni ham bunga o'ta masalan hayotini masalan shunga baxshida qilishlik bilan xizmat qilishlik, yana albatta bir tarbiyaga bir e'tibor qilishimiz kerak bo'lib qoldi. Shuning uchun mana to'g'ri tushunasizlar. Hozirgi vaqtda qangi hayot endi bo'lmagan ilgari. Aslida o'zi hayotligimizni o'zi katta imkoniyat hammamiz uchun. Demak ishlab qolishimiz kerak, urug'da sepib qolishimiz kerak. Nima bo'lsa bo'lsin. Chunki bizlarni ota bobolarimiz dunyoga mashhurligi nima bilan? Albatta birinchi diniy ilm bilan bo'lgan bo'lsa, ikkinchi dunyoviy ilm bilan. Dunyoda bironta mamlakati yo'qki, u yerda masalan jamiyatlarda bizlarni ota bobolarimiz qoldirgan asarlarni dars qilib o'qimasa. Demak, ana shu vaqtlar shu darajada bir ibrat bo'ladigan daraja vaqtlarida dunyoga demak bizlarni ota bobolarimiz ilmi tarqatganlar. Hozir endi buni mutlaqo aksi bo'lib qoldi. Men o'ylaymanki, mana shu imkoniyatlardan foydalanib, ayniqsa masalan mana hali zikrni qildilar. Hozirgi kundagi masalan o'sha yangi bo'lgan prezidentimizni masalan fikrlari, olib borayotgan ishlari albatta men o'ylaymanki, hammamizga ma'qul. O'zi nihoyatda tirishqoq, bir harakatchan odam. Biz o'ylaymizki, albatta harakatchan odamdan bir narsa bo'ladi. Demak, shu imkoniyatdan foydalanib qolishimiz kerak. Qo'limizdan kelgancha dinimizni yaxshi o'zlashtirishimiz kerak. Tayyor chaynab og'zimizga solib qo'ygan kitoblardan foydalanmasak bu xalq. Chunki masalan, bu foydalanmayotganligini o'zi hayotda o'zi ko'rsatib turibdi. Masalan, marosimlarimiz bo'ladimi, to'y to'lqinlarimiz, yashash tarzlarimizmi? Endi men o'ylaymanki, demak, bu bizni dinda o'ta noqisligimiz. Men o'ylaymanki, bir shu borada bir e'tibor qilaylik. Chunki hammamiz dunyoga tanho kelganmiz, tanho va Allohning huzuriga ham tanho boramiz. Shuning uchun Allohning huzurida yuzimiz yorug' bo'lishi uchun qo'limizdan kelgancha Allohning kalomiga, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning sunnati sanalariga amal qilishlik, avlod va zurriyotlarimizni ham shu ruhda tarbiya qilishimiz albatta hammamizning asosiy burchimiz hisoblanadi. Sog' bo'linglar. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله حرمت له أنجمة قطنشتلار من آدمان دا أول ناطقلار مز أستاذلار جدا شرائلي قبلار دا قبل بطرشتلار البتا من أزم كمينة من أشو أولوغ أستاذلار دا مكتب من أشو أستاذلار دا سبداشلار دا واش بيتمز دا أندجان دا شو مشهور قرقلار دا اللهاني كلام قرآن كريمنا tahsil olish ilmi baxtiga muyassar bo'lganlardan bittasiman. Men o'zim hayotda ko'rganman, o'sha davr, shuralar davri, sobiq ittifoq davri, bugungi imkoniyatlar yo'q, madrasalar, hozirgi bu mana bu markazlar. O'sha paytda shu mashhur qorakalardan endi Odilxon qorakamiz, Alloh rahmat qilsin. U kishi endi boshlang'ich ilmni ko'proq nima qilib berardilar. Mubin qoridada, Abdulboqi Maqsim pochcha, bularda juda ko'p bizning xonadon bilan, bizning katta dadamiz Abdurashid Qozdamlar bilan aloqasi bor Ahli Qur'on xonadonlari edi. Ular bilan shu bordi keldi bularida. Biz yosh paytimizda ularni ko'rib, ularni ko'proq o'sha dinga bo'lgan, Qur'onga bo'lgan xizmatlari, xususan ana Badriddin qorakalarimiz, aka-ukalar, ularni ko'p, juda ko'pchiligi sanasak, Husan qorakamiz endi, hammalari juda bir boshqacha bir riyozatlari bo'lar edi. Ularning taqvosi boshqacha edi. Ularning hayoti go'zal edi. Biz o'sha davrda o'sha qorakalarga bir ta'sil olib, Qur'on o'qib, boshqa qorakalarda o'qiyotganlarni ko'rganimizda kechayu kunduz harakat qilishar edi. Kecha bilan kunduz ularda bir xil edi. Ya'ni o'sha bugun agar nima qiladigan bo'lsak, qiyomul layl, tahajjud, o'sha hamma to'at ibodat kechalari bo'lar edi-da, kechalari ulanar edi bir-biriga. Ya'ni mana shunday qiyin mashaqqat, o'sha siyosat, o'sha xudosizlik jamiyati endi bilasizlar u davrlarni boshqalarini, lekin shu paytda Allohga tavakkul qilib, chin dildan, ixlos bilan, lekin bu qorakalarning yonida
o'sha Andijon xalqini muxlis o'sha qorakalarga Qur'oni Karimga fidoi insonlar bo'lardi. Ular o'sha yelkama yelka turib ustozlar bilan juda ham chiroyli xizmatlarni qilishgan. U paytlar biz qiroatlarda ajrata olmas edik. Bugun qorakam aytgan o'sha taqlidchi qorilar va boshqa nimalar yo'q edi. Unda bir yagona tushuncha bor edi. Kim Qur'on ilmini o'rganaman desa, Andijonga borib o'qisin. Kim Qur'oni Karim ilmida mutaxassis bo'laman desa, Andijon qorakalarida dars olsin, o'qisin. Mana shu narsa bo'lardi. Juda chiroyli shakl shamoil, juda ham chiroyli ko'rinish, hamma taraflama butun dunyoga ko'z-ko'z qiladirgan holat bo'lardi. Lekin keyinchalik mana davr zamon kelib, mana bu internet boshqa nimalar chiqqandan keyin qorilar bilan mana boshqa chet el qorilarini albatta biz ularni misol uchun kamini bir kamchilik topadigan darajada emas biz. Uni o'qib o'rganishlik yaxshi, lekin juda katta maktabimiz bor. Butun dunyoga ko'z-ko'z qiladigan. Men Alloh rahmat qilsin ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari bilan 2007 yil Toshkent islom madaniyati poytaxti deb e'lon qilinganda bir qancha mana islom olamidan, arab dunyosidan mehmonlar kelganda Kuvayt davlatini adliya vaqf ishlari vaziri va o'sha amirni maslahatchisi Abdulloh Ma'tuq al-Ma'tuq mana bu yerga ziyorat qilgani kelgan doktor Adil Fallohni rahbarlari edi kishi. Hozir ham o'sha Kuvayt amirini maslahatchilari shu kishi kelib ziyoratga shu anjumanga qatnashgani kelganlarida 3 kun Toshkentda turish imkoniyati bo'ldi. Hazrat bilan biz birga kutib olib mehmonxonaga Intercontinentalga olib borib joylaganimizda juda chiroyli hazrat bilan bir-birlariga bo'lgan hurmatlari, ehtiromlari, men uni o'zim shu holatni juda ham chiroyli ko'rib kuzatganman. Taqsirda juda chiroyli bo'ldi. Endi siz borib damingizni oling kechasi yarim kechada. Keyin meni sekin qo'limdan tortdi Abdulloh Ma'tuq. Aytdiki, menga Abdulhakim, men Bomdodga boraman. Mani biror mana shu atrofdagi masjidlardan biriga Bomdodga olib boringlar. Shu safarim davomida men qayerda namoz o'qilsa, masjidda jamoatda men o'sha jamoatda bo'lay. Hozir bu qora kam aytganlaridek, men shu sizlarni qorilaringizni eshitgani kelganman. Mana shu yerdagi qorilarda, ayni mana shu qorilar deganda shu bizning maktabimiz bitta. Andijon mana shu maktab. Hozirgi mana shu Shahobiddin Qoraka, Abdumalik Qoraka boyagi nomlarini zikr qilgan qorakalarimiz. Men jahriy namozlarda turib sizlarni qorilaringizni qiroatlarini eshitgani kelganman. Men aytdim bo'ldi, xudo xolasa biz xizmatdamiz. Ertalab Bomdod namoziga Bodomzorga olib bordim. Yaqin Bodomzorga borib, Bodomzorda Bomdod namozini o'qiganimizdan keyin Abu Muhammad Qosim qori imom xatib Bomdod namozini o'qib berdi. Chiqib mashinaga o'tirganimda menga aytdiki, Shayx Abdul Hakim, bu yaxshi bu. Bu juda yaxshi qori bo'pti. Bu shayxga, sudaysga taqlid qildi. Lekin meni kutgan narsam boshqa. Men bu yerdagi sizlardagi ajam mana shu yerdagi qorilarda, ulug' qorilarda eshitganman. Men ota-bobolarimdan eshitganman, ulug'larimizdan eshitganman. Mana shu Mavaro'un Nahrda shunday qorilar borki, ularni qiroati, ular Qur'on o'qiganda xuddi Jabroil payg'ambar alayhisolatu vasallamga qandoq vahiy yetkizgan bo'lsa, xuddi shunday o'qishar edi. Men mana shunaqaga bahona eshitganman. Men shuning uchun shunaqa joylarga olib borginki, sizlarni o'zingizlarni qiroatlaringizda, qiroat qilsin. Abdulbosit emas, yo Sudays emas, boshqa emas. Ayni mana shu Mavaro'un Nahrda qorilari. Shu safar davomida boshqa masjidlarga, shom, xufton, bomdod namozlariga borganda ko'rib, eshitib, haqiqatda juda ta'sirlandi va ta'sirlanib aytdiki, bu maktabni ushlab qolish kerak. Bu maktabni saqlash kerak. Buni rivojlantirish kerak. Bugungi kundagi Xalij ulamolari, Xalij qorilarining qiroatlari taqlidiy degan. Asl qiroat mana bu. Asl qiroat mana shu sizlarning qiroatlaringiz. Mana shu narsani hayotga tatbiq qilish kerak. Butun dunyoga mana shu qiroatni yoyish kerak degan bahona bergan. Hazratimiz Shayx hazratlari shu Andijonga borganda men juda ko'p gapirganman. Shu Andijonga borganlarida Qur'oni Karim haqida gapirganda hech qayta gapirmagan gaplarini gapirardilar. Keyin qorilarda o'sha yerdagi xatti-harakatlari boyaga qaraga bu qorilarda o'qigan Qur'oni ularni qoniga singsa, ularni hayotiga tatbiq qilib, ularni xatti-harakatida bir mana shunday bir namuna, bir yaxshilik bo'ladigan bo'lsa, hazratga men tanishtirib qo'yardim taniganimcha. Bu palonchi qoraka, bu qorakaning o'g'illari shu safar davomida hazrat shundoq deganlarki, mana shu odob axloqni qordomlar butun dunyoga yayish kerak derdilar. Mana shu qorilardagi hurmat, Qur'onga bo'lgan, ustozga bo'lgan hurmat, kattalarga bo'lgan hurmat. Bilasizlar endi Andijondagi qorilarda masalan ustozlarning tavozusi
Qur'on o'qitishlik bilan birgalikda Andijonda qorilar u shogirdni hamma taraflama tarbiyalardi-da. Hamma taraflama axloqiy, masalan, o'zini xatti-harakati, yurish-turishi, gapi, so'zi, ibodati hamma taraflama ular masalan shu narsaga mehnat qilinardi, shu narsaga harakat qilishardi. Shu narsani butun dunyoga buni yoyish kerak, tatbiq qilish kerak bu narsani deb turib hazratni o'zlari havas qilib mana shunday yaxshi tilaklarini qilardilar. Albatta, bugungi xizmat Hasanxon qori bugungi kunda biz bilan birga mana shu yangi masjidimizda, Islom Ota jami masjidida qordamlar mana xizmatda yelkama-yelka turib biz bilan chiroyli xizmatlarni qilib boryaptilar. Inshaalloh umidimiz boya qorakam aytib o'tdilar, hamma sohada hamma sohada inshaalloh eng asosiysi bu kishini qiblagohlari, o'sha katta hojdamlar, Habibulloh hoj dadamizni biz ko'rganmiz, orqalarida namoz o'qib o'sha yosh bolalik paytimizdan bilamiz u kishini. U kishini o'sha Qur'onga bo'lgan ixloslari, Qur'onga bo'lgan nimalarini mana o'shaligi xatm Qur'onni o'sha namozda turib, o'sha og'ir yillarda bomdod namozda turib xatm Qur'on qilganliklari va duolarini. Men eng asosiy narsa bu yerda bu bolalarni dunyoga kelib bugungi kunda bu yutuqlarga erishishda qiblagohlari katta bovakalonlarini duolarini sharofati deb bilaman. Inshaalloh Xudo xolasa bu ilm ilmiladuniy. Alloh taolo kuch-quvvat bersin. Xudo xolasa mana boshlagan ishlari inshaalloh eng ulug' muborak oyda, Rabiul Avval, mana payg'ambar alayhisolatu vasallam tavallud topgan ulug' muborak oyda Xudo xolasa mana birinchi taqdimotlarini qilyaptilar. Xudo xolasa Alloh taolo o'zi yomon ko'zdan, yomon nazardan aslasin, kuch-quvvat bersin. Qur'oni Karimga bu qilayotgan xizmatlarini Parvardigorda o'zi bardavom aylasin. Hamma mana shu qorakalarimiz inshaalloh mana shunday chiroyli dislarga, mana shunday lentalarga, kasetalarga chiqarib xalqimizga, millatimizga, butun dunyoga o'sha ustozlarimiz havas qilgandek dunyoga yoyishlarida Alloh taolo o'zi kuch-quvvat bersin. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Jahongir qorini xatmiga bordilar, Hazrat Alloh rahmat qilsin. Oddiy o'qiydi-ku. Tekis o'qiydi. Keyin odobini ham ko'rdi. Xuftonga ham siz o'ting dedilar. Ha, shunday dedilar. Ikkinchisida. Menga qarang dedilar, mana shu bola dedilar, o'zi ham, odobi ham to'liq mana shu qori ekan. Shu Jahongir bilasizlarmi? Jahongir qori. Oddiy o'qiydi, to'g'ri, ha, lekin o'zimizni nimamizni olib qilgan dedilar-da, shu hali aytganingizdek, odob axloqidan ta'sirlanadilar-da, shunday ko'rgan zahoti. Meni sizlarga odob uchun aytib qo'yganmiz. Ismoiljonga ham Alloh kuch quvvat bersin. Inshaalloh bu hazratimiz boshlagan ishlarni mana shundoq chiroyli davom ettiryaptilar. Hamma yo'nalishda Xudo xolasa biz duo qilib turamiz. Alloh taolo kuch quvvat bersin. Bardavom bo'lsin. Bismillahirrohmanirrohim. Hop, hozir zikr qilgan qorakalar bilan hayotda shaxsan men o'zim ko'rib, xizmatlarida bo'lganman. Ayniqsa Shohobiddin qori dadani oxirgi shogirdlaridan hisoblanamiz. Bu g'unchada nomlari borda o'sharga borib ham xizmat qilib turardik. U kishi dadamiz ham o'tib ketgan, akamiz ham, bizni ham deyarli hamma diyorimizdagi qorilar u kishidanga shogird hisoblanadi. Dadamiz yoshi o'tganda madrasaga borgan ekanlar, bitta ayn harfini chiqarish uchun bir hafta harakat qilganman qoridada. Chiqarib borib aynni aytib bersam qabul qilmay qaytarardi deb shunaqa gaplarni gapirgan. Shunday odamga bir oyda surayi ammagacha bir porani yodlatganlar ekan. O'shunga doimo Shohobiddin qori dadadan minnatdor bo'lib gapirardilar. O'tgan yili shunaqa qish mavsumida andijonlik hamshaharlar bir joyda bo'lib qoluvdik. Bu Mahmudjon akam menga shunaqa Shohobiddin qori dadani kuyovlari bo'laman, o'shdan qolgan meros bor edi, nima qilsam ekan degan maslahat hisob qoluvdi. Bu qori aytgandek taqsirda harakatidan bu qorilar shu ishlar bilan shug'ullanayotganda meni xabarim bor edi. Men aytdim, buni shunaqa qorilarimiz bor, Hasan Husan qorilar, shularga olib borsangiz judayam ma'qul bo'ladi dedim. Keyin mana shu hozirgi qo'linglardagi bu tasmadagi narsani bo'lishiga bizda ham hissamiz qo'shilib qoldi, xursandmiz. Xudo xolasa bu sadaqaya joriya bo'ladi, doimo qori bobolarimiz ham hammamizga tabarruk bo'lib qoladi. Ana shu yillarda hozir mana qorakam eslab o'tdi, shayx hazrat Buxoroda madrasada o'qir edi.
hozirgiga o'xshab Qur'onni yozib olaman deb harakat qilib shu ustozlaridan ruxsat olib yozib olganda o'sha vaqtda o'zinglarga ta'riflashni hojati yo'q. Hatto uyimizgacha borib tekshirishgan, bu qayerdan yozdi, kimni qiroati, nima, qanaqa bo'ladi deb. Taqsir o'sha talabalik vaqtidan Qur'onga haris edilar. Doimo umrlarini oxirigacha shu harislik davom etdi. Mana hozir o'shani natijalarini ko'rib turibmiz. Avvalo bu anjumanda o'tkazayotgan Hilol nashriyotiga tashakkur aytamiz. Ismoiljon boshlig'ida bular har bir narsani daqiqagacha e'tibor oldi. Qur'onda bu anjumanda ochilishda Qur'on o'qishni Nurulloh Qorakamdan boshlanganini o'ziga yarasha sabablari bor. Chunki Nurulloh Qorakam mana hozir o'zlari aytdi, ikkala qorimizni ham shogirdlari, davomchilari inshaalloh bundan keyin yana shogirdlar chiqib davom etaveradi. Abdumalik Qoraka dadam bilan juda qadrdon odamdilar. U kishini zehnlari shu darajada edi. Bir 20 yil oldin bir marta gaplashgan odamini doshini essa tanir edilar. Bu Qur'onni yodlashdan tashqari meni xabarim bor, Jalolayinni ham bir qancha joyini yodlagan, tafsirni ham yodlagan. Yana shunaqa nimalari bor edi, futbolga qiziqardi, futbol tomosha qilardilar. Shogirdlari televizorga qaratib o'tkazib qo'yardi. U kishi haliga qiziqib televizor tagiga borib qolardi. Qora aka 70-yil paxtakor falonchi komandaman nima o'ynagan desang, aytib gol urgandi minutigacha aytib berardi. Xotiralari shunaqa nima edi, Alloh rahmat qilsin. Mana shu qilinayotgan ishlar bardavom bo'lsin. Mana hozir bo'lib ham mavlid, ham Qur'on to'yi bo'lyapti, qo'shaloq xursandchilik bo'lyapti. Bu xursandchilik bardavom bo'lib kelgusida yana Alloh xayriyatlarni nasib qilsin. Ushbu hadislarni qo'lga kiritish, hozirgi shaklga olib kelishda nashriyotimizda undan tashqarida bir necha kishilar xizmat qilishgan. Ularni hammalari ulug'larimizdan duo bersangiz deb iltimos qilishgandi. Shularning haqlariga duo qilib bersanglar. Hammalari bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu vassalomu ala rasulilloh. Alloh taolo avvalo bugungi suhbatni uyushtirganlar uchun tashkiliy ishlarni qilgan barchalariga tashakkur bildiramiz. Alloh taolo bu zikr o'tgan qorakalarimizni o'z rahmat mag'firatiga musharraf aylagan bo'lsin. Kelgusida qorakalarimizga ko'pdan ko'p Qur'onga yanada e'tiborliroq bo'lib, ko'pdan ko'p shogirdlar chiqarishda Alloh o'zi kuch-quvvat ato aylagan bo'lsin. Ayniqsa mana shu jamiyatni bir oyoqqa turg'izgan muassis bo'lgan hammamiz uchun qadrdon bo'lgan ustozimiz shayx hazratlarini ruhlarini Alloh o'zi munavvar aylasin. Yotgan joylarini ruhi rayhon jannati na'amlar ila sarfaroz aylasin. Alloh islomga quvvat bersin, musulmonlarga omad. Shu bilan birga mana yangi saylangan rahbarlarimizni ham Alloh taolo qiladigan xayrli ishlariga Alloh o'zi madadkor aylasin. Alloh taolo musulmonlarga dinga bo'lgan o'shani qalbiga yanada ham rahm shafqat bo'lib dunyo mamlakatni asha haq yaxshi yo'llar bilan adolat bilan boshqaruvda Alloh taolo o'zi madadkor bo'lsin. Hamda yoshlarimizga faqatgina dini diyonatda barqarorlikni, ularni faqat yaxshilikda, to'ati ibodatda ko'rishlikni Alloh barchamizga nasib aylasin. Dog'idan o'zi Alloh o'zi asrasin. Yurtimizni har xil baloyi ofatlardan omonda qilsin. Dinga xizmat qilayotgan barcha ustozlarni Alloh taolo o'zi hibzi himoyasida asrasin. Qiladigan ishlariga Alloh barakotlar ato aylab, yana bu joyga ko'proq ko'proq mana shunday bir dinni bir rivoji uchun yig'ilishlarga bardavom bo'lib kelib turishimizni Alloh hammamizga nasib qilsin. Sog' bo'linglar. Muhtaram azizlar, mana bu diskni orqasida bir e'lonni yozib qo'yganmiz. Endi buni disk qo'liga tushguncha ham odamlarga yetkazib qo'ya deyapman. Mana shu yaqin o'tmishimizda o'tgan mustaqillikdan oldingi davrda Qur'onga xizmat qilgan kishilarni mana shunga o'xshash ovoz tasmalari bo'lsa, boshqa yodgarliklari bo'lsa, bizga yetkizsanglar, inshaalloh Ismoil akam boshchiligida nashriyotimiz bilan birga bularni ham mana shu so'nmas sadolar turkumi ostida nashr qilishga harakat qilamiz. Yana bir narsani men ustozlarimiz yaxshi bilishadi, lekin ko'pchilik
buni bilib olish uchun aytmoqchiman. Shahobiddin qori buvani asosiy xizmatlaridan biri Andijonda ikkita maktab, Qiroat Abdulhakim qori akamlar maqtayotgan Qur'on maktabi asosan ikkita o'zangdan kelib chiqqan, biri Ro'zi qori domlani shogirdlaridan, ikkinchisi Mubin qori dadani shogirdlaridan. Mubin qori dadamizning asosiy ta'limlarini esa Shahobiddin qori akamizdan olgan ekanlar. Mana shu jihatdan bugungi kunda hozir Mubin qori dadani ta'lim olgan, u kishini shogirdlarida ta'lim olganlar butun dunyoda mana shu xizmatni davom ettirib turibdi desak mubolag'asi yo'q. Shahobiddin qori bobomiz ana shundoq yetkin qorilardan edilar. Alloh o'tganlarimiz rahmatlariga rahmatiga olsin. Aytadigan gapimiz shu ekan. Hop, yana bismillahirrohmanirrohim. Hozir e'lon bo'lganiga esimizga tushib ketdi. Kecha chorshanba kuni Shayx Zayniddin masjidi yaqinida yana bir do'konimizda shahobchasi ochildi. Alhamdulillah. Minorda ham ochamiz endi. Harakat bu Shayx Zayniddin masjidi atrofidagi do'konga harakatimiz Minor masjidi qurilishidan oldin boshlangan edi. Uzoq muddat sharoit bo'lmadi, imkoniyat bo'lmadi. Hazrat Alloh rahmat qilsin, tiriklik paytlarida shu niyat qilingandi. Mana Alloh nasib qilib kechagi kun do'konimizni ochib oldik. Ilmga chanqoq bo'lgan musulmon birodarlarimizni hammalariga e'lon bo'lsin, bir eshittirish bo'lgan maqsadda aytib qo'ydik. Xudo xohlasa mana Anvar qori domlamiz o'zlari taklif qildilar. Hazratni bir yana bir tatbiq qilgan nimalardan bor edi. Kim mana shogirdlar hammalari tasdiqlashadi, guvohlashadi. Kim tashabbusimdan chiqsa, o'sha kishini o'ziga yuklardilar hazrat. Qori domlamiz tashabbusimdan chiqdilar, xudo xohlasa endi oxirigacha yetkazamiz. Salomat bo'lsinlar, rahmat. Ba'zi mehmonlarimizga va azizlarimizga sovg'alarimiz bor edi. Marhamat, shuni topshirsak. Xo'p, sovg'alarni topshir. Shu to'g'ridagi 4 ta ustozimizga topshiramiz. Birinchi bo'lib Anvar qori aka o'zlari sovg'ani qabul qilib oladilar. Nurlo qori aka. Muhammad Amin hoji akamga. Abdulhakim qori akamga. Endi ustozlarimizdan bir iltimos qilamiz. Mana shu ishga tashabbus qilib xizmat qilgan yaqinlarimiz bor. Birlari Ozod Munavvar janoblari, yana birlari Davronbeklar bo'ladi. Shularga bir sovg'alarni topshirsanglar, haqlariga duo qilsanglar. Ozod aka, marhamat. Anvar qori aka o'zlari. Rahmat. Nurlo qori aka Davronbekka sovg'alarini topshirib duo qiladilar. Bu kishi o'sha qiroatlarni haligi montaj qilib ovozlarini isloh qilgan. Najotbek degan birodarimiz bor edi, u kishiga keyin yetkazib qo'yamiz ekan. Shahobiddin qori bobomizni kuyovlari Mahmudjon hoji akamga. Hojiga chiqing, marhamat qilsinlar. Muhammad aka hoji akamdan. Bu yerdan Fazliddin qori aka siz marhamat qilsangiz, Abdulhakim qori aka Fazliddin qori akaga sovg'alarini topshirib beradilar. Mahmudjon hoji akam, Muhammad aka hoji akamdan oladilar. Abdulhakim qori akam, Fazliddin qori akam, bu kishi Shahobiddin Abdulmalik qori akamning jiyanlari. O'zlari ham ahli Qur'on xizmatidagi kishi. Barchalaringizga tashakkur, rahmat. Ustozlarimizni yod etib Qur'on xatm qilingan edi. Xatmni tugatib berishni Abdulbosit qori akadan iltimos qilamiz. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. إلهي أوكلغان تلاواتlarımız barakatlardan. Bu yerdeki sohbetler barakatlardan. Evvela Cenab-ı Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ashab-ı kiramlar, İslam'da ötken barcha azizlerine, kol açıp durgen barchamızdan savab ümid edip ötkenlerimizine, yeş akrabalarımız, ustazlarımız, hem de bana şu zikiri ötken karakalarımız, barcha lerini ruhlarına başta kıldık. Allah-u Teala barchalarını ötken cahilerini cennete naibler iler sarfaraz eylesin. Ailelerden, zürriyatlardan özleri okşayan Kur'an gedinge hizmet kılıçlarını Allah-u Teala berdevam eylesin.
İloha, hammamızı dilimizde elbette has ezgü niyetlerimiz var. Allah Teala aşı ezgü niyetlerimizi Allah özü eriştirsin. Bana bir de hizmet kılıyken bariçelerini Allah Teala hak yolda daimi, müstahkem, bar devam hizmeti de buluşlarını Allah Teala bariçe ülkelerimizde Allah özü nasip eylegen busun. Rabbana teqabbal minna inneke entes semiul alim ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. Bir rahmetke ya Rabbi. Ketma ket mana siz ham mana hammamiz nabiralik bo'lyapmiz. Duo qiling, hammamiz nabiralarimiz shu qorlarga o'xshagan bo'lgan. Qorlar chiqsin hammamiz oilalarimizdan. Amin. Alloh taolo hamma zurriyotlarimizdan Alloh taolo ahli Qur'onlarni, ahli ulamolarni chiqarib, dinda g'ami tashvishi bilan yashaydigan, dinga xizmat qiladigan to davri qiyomatga qadar bardavom zurriyotlarimizni Alloh bardavom aylasin. Yana ilohim islomga quvvat bersin. Musulmonlarga omad u diyorimizni Alloh taolo o'zini har xil og'riziy samoviy insi jinsi balo ofatlardan omonda qilsin. Rahbarlarni Alloh taolo adolatli ishlarida Alloh o'zi doimiy madadkor bo'lsin.